keling bilim konidan axtaraylik bir saboq ko'p bilsak olgan ilm foydasi tegar ko'proq darsga tayyormisiz omonmisiz bolajon ha degan so'zingizdan eshitib bo'ldimku shodon salom mening qadrdon o'quvchilarim bildimki siz darsga tayyorsiz hozirgi darsimiz savod ta'limi darsi mavzuyimiz esa muomala madaniyati bugungi darsimizni tenglash jarayonida til birliklarini ajrata olasiz tinglangan matn mazmunini tushunib matnda kim nima haqida aytilganligini aniqlay olasiz va o'z fikringizni sodda gap orqali tushuntira olasiz darslikdagi oltinchi betni ochib olamiz birinchi topshiriqdagi matnni men bilan birgalikda o'qiymiz tush paytida biz maktabimiz oshxonasida ovqatlanamiz u yerdagi oshpaz amakimiz har doim mazali ovqatlar pishiradilar oshxonadagi stol ustida tuz va non tayyorlanadi ovqatdan keyin men issiq choy yoki qahva ichaman so'ng mazali ovqat uchun oshpaz amakimizga rahmat aytaman savol siz maktab oshxonasida o'zingizni qanday tutasiz u yerda qanday taomlar bo'ladi qayerdan bilasiz judayam yaxshi unday bo'lsa keyingi topshiriqqa o'tamiz topishmoqni o'qing va javobini toping o'zi muzday va totli ichi suu qaymoqli judayam to'g'ri muzqaymoq bilaman siz aziz bolajonlarim muzqaymoqni juda ham yaxshi ko'rasizlar endi esa o'quvchilar daftarlaringizni ochib oling ochdingizmi unday bo'lsa topishmoqni javobi bilan birgalikda ko'chiring va quyidagi savollarga ham javobini yozing siz kafeda muzqaymoq yeganmisiz muzqaymoqning qanday turlarini bilasiz xatosiz va chiroyli yozishni unutmang yozdingizmi judayam yaxshi unday bo'lsa uchinchi topshiriqqa o'tamiz iroda va ziyoda tushlikka qanday taom va ichimliklar buyurganligi haqida so'zlab bering juda ham yaxshi iroda sho'rva salat choy ziyoda esa manti salat sharbat ichimliklarining buyurganligi haqida bilib oldingiz men sizlarga to'rtinchi topshiriqdagi po'lat mo'minning ko'zim va o'zim she'rini o'qib beraman tinglang yashasin kelsa mehmon to'lib ketar dasturxon shokolad marmaladi hammasi soz g'alati konfetga qo'l uzatish deyishadi uyat ish menda qunt iroda bor qilmasamda e'tibor konfetlar yilt yilt etar ko'zlarim g'ilt g'ilt etar tutsam hamki o'zimni eplolmayman ko'zimni qaray desam bir chetga ko'zim og'ar konfetga qiziqarli savollar siz qanday konfetlarni yoqtirasiz mehmon kelganda siz ham shunday vaziyatga tushganmisiz konfetni ko'p yeyish foydalimi yoki zararlimi nima uchun ushbu savollarning javoblarini oila a'zolaringizga aytib bering darsimiz sizga tushunarli bo'ldimi sizlarning olgan bilimlaringizni tugallanmagan gap usuli orqali mustahkamlab olamiz siz bugun nimani bildingiz menga nimalar qiziq bo'ldi menga nimalar qiyin bo'ldi men quyidagi topshiriqlarni bajara oldim ularni sanab o'ting men nimalarni o'rgandim uyga vazifa ko'zim va o'zim she'rini yod oling o'zingiz yaxshi ko'rgan muzqaymoqning rasmini chizing bugungi darsim sizga yoqqan bo'lsa tushunarli bo'lgan bo'lsa xursandman e'tiboringiz uchun rahmat